Ahmadjon Kupaysinov Farg'ona viloyatida tug'ilgan. Yoshi 14 ta. Farg'ona shahridagi 26-chi musiqa maktabi o'quvchisi. Rubob sozida kuylar ijro etishni puxta o'rganmoqda. Yaxshi. Boshqa izohi yo'q, yaxshi. Ha. Sizga katta rahmat. Ijroingizni eshitib ko'rdim. Baribir nimadir yetishmayapti. Shu hozir mana endi zo'r joy chiqadi. Mana endi shu mazza qiladigan joy bo'ladi deb kutdim, kutyapman-da, lekin o'sha mazani topa olmadim-da. Mana javobim hozircha yo'q. Sog' bo'ling. Shu o'zini o'sha imkoniyati qanday bo'lsa, o'shani hammasini ko'rsata oldi hozir. O'shandan xursand bo'ldim. Sababiki, qanaqadir baland bir pardalarga haliga yetmasa ham baqirmadi, misol uchun ovozni ehtiyot qilib. Ashulani tekst qiynalmasdan aytganligi uchun, ovozni bir qiynalmasdan ijro qilganligi uchun men javobimni bunga ha deb beraman. Mening javobim ha. Maslahatim ko'proq mana shunaqa yo'ldagi qo'shiqlardan ko'proq eshiting. Bu sizga faqat foyda bo'ladi. Sizga ha deyman, omad tilayman. Sog' bo'ling. Hali qiyin kechgani yo'qmi? Yo'q. Oson bo'ldimi? Chiroylashib ijro qildingiz. Nimaga endi siz yoshingizdagi bolalar ko'proq yoshlar bo'lib estradadan shularni tanlash kerak edi, lekin sizda qanaqadir Men maqomga qiziqaman juda. Keyingi bosqichlarda omad yor bo'lsin. Tabriklaymiz.